Prezident Shavkat Mirziyoyev muborak Qurbon hayitini nishonlash to'g'risidagi qarorni imzoladi. Qarorga ko'ra, 2024-yilda Qurbon hayitining birinchi kuni 16 iyun yakshanbaga to'g'ri kelishi munosabati bilan yurtimizda 16 iyun Qurbon hayiti bayrami sifatida nishonlanadi. Qurbon hayitining birinchi kuni dam olish kuniga to'g'ri kelishi munosabati bilan ushbu dam olish kuni 17 iyun dushanba kuniga ko'chiriladi. 18 iyun seshanba kuni barcha xodimlar uchun qo'shimcha dam olish kuni bo'ladi. Mahalliy davlat hokimiyati organlari, mas'ul vazirlik va idoralarga muborak Qurbon hayitini xalqimizning milliy an'ana va urf-odatlariga uyg'un holda o'tkazish uchun tegishli chora-tadbirlarni amalga oshirish, yurtdoshlarimiz uchun muborak Qurbon hayiti kunlarida mo'tabar ziyoratgohlar va tarixiy qadamjolarga ziyoratlarni tashkil etish maqsadida qulay sharoit va imkoniyatlar yaratish topshirildi.